تفضل شوف زوم دیگه نظر رو گنوالی کرن طب استاد ارسلاریز باشلاسک یانا برمار السلام علیکم السلام علیکم ویاج منتورینگ پروژه 3-چی قسمی خوش کلیپسلر بچلاریز شو میتینگ در کورپ درگامز در خورسامز اولا بار صاحب بکنید وقت اجاد کنید چون IT صاحبست بلامز حاضر جده هم دانزر صاحب IT سیز حاضر گی من اشترشمز هم بمایده شو چون بگرگی سسیمز ویبینارمز باشقا چرا قطعه دیگن امیدتانز Başlaştan aldın, bitti şu ruhsat derseniz o. Ben özüm öyle etken, IT sohası doğrusu da öyle etken fikirlerden olup IT bulsam. Kim yine devam ettirsek. The screen share kıl etken de mi? Kırıtsa gerek orası da. Kıl atsa gerek. Şimdi IT sohası bizge bek olamaz. Şu katlaş etkenlerden hem kurplar, benimce şu sohada işleşedi. Çünkü IT degan narsa her bir kişinin o'sha hayotida, her bir kişinin ishida, kundalikida IT siz allaqachon tasavvur bo'lmaydi. Shu uchun bir o'zimizcha tasavvur qilib ko'rdik. Bundagi keyingi hayot qanday bo'ladi? Ya'ni hozirgi mana shunday COVID-19 tarqalib turgan vaziyatda juda ham IT ga talab, IT ning muhimligi, IT struktura bo'lgan joy bilan bo'lmagan narsaning farqi juda ham sezilib qoldi. Mana shu haqida ikkovimiz o'sha dunyo qaysi tomonga ketyapti degan mavzuda opening qilmoqchi edik. Hozirroq vaqt ketyapti. Ha, brainstorming. Bali, bali. Sizmasi shu. Sizda naqiz bo'lmay ko'rmayapti hali. Yo'q, qaysi shimasda chiqaraman bo'lsam albatta bizlar kerak. Hozir nimada yangi normal, ya'ni kelajak qanday bo'ladi? Biz o'ylayotgan normal holat qanday bo'ladi? Shu krizisdan keyingi holat haqida hamma bosh qotiryapti. Shu bugungi IT webinarimizdan foydalangan holda sizlardan bir birgalikda bosh qotirib ko'rsak degandimki, biz kelajakda nima bo'ladi? O'sha bizlarning hayotimizga qanday o'zgarishlar olib keladi? Hozirgi mana COVID-19 ga keladigan bo'lsak, dunyo bo'ylab kasallanganlarning soni 5 million. 5 milliondan ham o'tdi. Vafot etganlar 400 mingga yaqinlashib qoldi. Bu juda ham o'sha jamiyatdagi madiyimiz o'sha jamiyatga juda ham katta o'zgarish olib kelyapti. Har bir kishini, har bir hayotida, har bir davlat umuman o'sha o'zini kelajagini yana bir marta o'ylashga majbur qilyapti. Nafaqat davlat, o'sha kichik-kichik korxona deymizmi, har bir oila hattoki o'zini kelajagini yana bir marta shu jabhada o'rganish kerak va boshqatdan tuzish kerak. Ozgina shu COVID-19 olib kelgan dunyoni o'sha o'zgarishlardan aytib o'tadigan bo'lsak, men bularni 5 ta ko'rsatib o'tmoqchiman, 4 ta. GAFAM degan kompaniyalar yig'inisi bor. Google, Amazon, Facebook, Microsoft, Apple. Okay, mana shu 5 ta kompaniyaning stock marketdagi narxi Tokyo Ichibu degan stock market, ya'ni aksiyadorlik jamiyatidan oshib ketdi. Yaqinda bu ko'rsatkich qayd etildi may oyida. Ya'ni Amerikadagi o'sha 5 ta kompaniyaning bozor narxi Yaponiyaning 2000 ta kompaniyasidan ortiq narxda turyapti. Bu juda ham katta natija degani, chunki o'sha bu 5 ta kompaniya ham barchasi IT yoki internet sohasiga o'sha sohasida rivojlanib kelgan kompaniyalar. Bu deganiki, bu 2000 ta kompaniyadan 5 ta kompaniyaning qadri baland deganiki, juda ham katta ma'noni anglatadi biz kelajagimizni o'ylashimiz uchun. Xo'p, ikkinchi masala internet. Mana shu COVID boshlangandan keyin internet ishlatilish foizi 50%ga oshib ketdi. Oldinga nisbatan. Bu o'sha internet orqali ishlar yana o'tkazilishi yoki o'qishlar internetga asoslanib oborilishi katta ta'sir qilyapti. Bu ko'rsatkich yana bundan keyin ham oshib boradi deb olimlar aytishyapti. Keyin mana yana bitta misol keltirmoqchi edimki, Twitter degan kompaniya bor, barchalaringiz bilasizlar. Twitter kompaniyasi o'zining ishchilariga umrbod uydan ishlashga ruxsat berdi. Ishga olg'a chiqmasa mayli deb qo'yishdi-da. Ha, ishga borib ofislarda ega xarajatlari bor, boshqa bor. Uydan ham bemalol o'sha virtual holatda ishlash mumkin degan darak bermoqda. Keyin yana bitta Zoom mana hozir ishlatib turgan ilovamiz haqida Zoom 7 ta aviakompaniya narxidan narxi oshib ketdi. Ya'ni o'sha dunyodagi eng katta kompaniyalar, mashinalar, aviakompaniyalar bo'lgan bo'lsa, shu davrgacha oddiygina bitta Zoom virtual shu platforma yaratib beradigan kompaniya
şu katta katta kampanyalardan narxı oshib ketdi. Bu degani ki osha bizlar kelajagimiz katta shu virtual holatga, IT sohasiga ketyapti degani. Keyingi slaydda agar ko'rinayotgan bo'lsa, yapon tilida yozilgan, ya'ni kelajakda yo'qolib ketadigan ishlar bilan kelajakda davom etadigan ishlar bu yerda ko'rsatilgan. Qanday ishlar kelajakda kerak bo'lmay qoladi? Ya'ni bizlarga kim kerak bo'lmay qoladi degan osha jannatda. Demani yori hambayin deyip, sen telefonda osha sotish. Yok ki o deygine bize özbeyle köp işlerimiz, şu magazinlerde, kastarlarda turup işlerimiz. Ben şu işlerim hamması avtomatikaya götüp getirdim, tahmin kılıp oldu. Yok ki taksi ayda uçular diyemiz. Bana şunu sokka olgen oldu, kelecaklarımızda, özümüzde, bollarımızda, yok özümüzde, kariyerlerimizde. O şeye karab yol tutsak, benimce adaşmayımız ve hazır bizde aynı vakti şunlarsan evrimatta uylaşacağım. Ozroq uzun bo'ldi. Ozgina mana shuni aytib o'tmoqchi edim. Endi menimcha davom ettirsak bo'ladi. Keyin agar savollaringiz bo'lsa, keyinroq men Sohib aka bilan birga yana javob berishga harakat qilamiz. Jo'rabekka katta rahmat sizga introduction kirish uchun. Endi nimamizni bugun webinarimizning asosiy qismiga, ya'ni suhbat qismiga o'tsak, kirishdan oldin Sohib aka haqida bir-ikki og'iz so'z aytib o'tamiz. Sohib aka, vaqt ajratib kelgan uchun katta rahmat. Arzimaydi. Sohib aka anchadan beri Yaponiyada yashab, ishlab kelayotgan aktiv o'zbek faol o'zbeklarimizdan bittasi. Shu guruhimizni asosiy qizdirib turadigan insonlardan bir a'zosi. Bugungi suhbatimizning mavzusi Yaponiyada IT sohasida o'qish va ishlash borasida bo'ladi. Oldin o'sha suhbatni o'sha Sohib akani o'zidan tajribasidan kelib chiqib turib 20-25 minut suhbat bilan boshlaymiz. Keyin savol-javoblarga kirsak bo'ladi. Suhbatni Sohib aka shuna savol bilan boshlasam, ya'ni o'zingiz haqingizda, Yaponiyaga siz nima olib kelgan, Yaponiyaga qiziqishingiz qayerdan paydo bo'lgan, qachon kelgansiz, nima qilgansiz Yaponiyaga kelib turib, shular haqida ozgina bir o'zingiz tajribangizni. Mana slayd qilsam bo'ladimi slaydda hozir? Bemalol yaxshi bo'ladi. Slayd meni nima host ruxsat bermagan ekan aksiyasi. Slayd sizni biz host qilishimiz kerak. To'xtang, hozir bir man bu yerda. O'zbekizda kesib. Ham qilsangiz bo'lsa kerak. Jo'rabek, siz o'zingiz nima qila olasizmi? Ha, hozir. Bizga sizdan host bo'lmayapti. Men to'xtamishim. Sohib aka, endi ko'ring qani bu? Bo'ldi. Bo'ldi menimcha. Rahmat, ishladi. Ko'rinyaptimi? Ochyapti endi. Ha, bo'ldi, boshlandi ko'rin. Ha, ko'rinmoq. Hozir avvalan bor anu hammaga assalomu alaykum. Ko'rinyaptimi hozir? Ha, ko'rinyapti. Xullas, hozir Leica Geosystems degan kompaniyada ishlayman. Bu kompaniya IT kompaniya emas, lekin bundan oldingi kompaniya IT bo'lgan. O'shaning uchun hozir o'zim ishlamayman, qanaqa kirib, qanaqa chiqib ketganimni aytib bermoqchiman bu kompaniyadan. Oddiy qilib aytadigan bo'lsam, Sharshunosi institutiga kirdim, Tsukubaga keldim, exchange bo'lib, Yaponiyani ko'rdim, yoqib qoldi. Keyin Sharshunosi institutdan tugatmasdan ketib, Nihongakuga qaytib kelib, Takshokuda oddiy shu International Business fakultetida o'qidim. Shunaqa IT-ga aloqasi yo'q edi boshida. Keyin ishimni 7-Eleven'dan boshladim. Ve 7-Eleven'dan Honshaga ishga kirdim de nimasiga, headquarterga. Sразу tench o'qib qo'yishdi, menejer qilib. O'sha 7-Eleven'da 3 yilcha menejerlik qildim. Vabshe anaqa qimmatli narsalarni o'rgandim, do'konni menejerlik qilish 3 yil, keyin yapon xaridorlarni o'rganish, marketing, yapon tovarlarini shu tushunishga juda yaxshi shans bo'ldi. Keyin o'sha 7-Eleven biroz ish ko'p bo'lganligi uchun, 24 soat bo'lganligi uchun sog'liqqa sal zarar taraflari ham bor dedi mana. Ertaga kech ishlashdim. O'shanga qaqras o'sha paytda uylangan edim, sekin ketdim deb bu sohadan.
nimaga o'tib ketdim? Fujisoft'ga. Evam abit qotgan payt, uzr. Keyin nimada Fujisoft degan kompaniya, Jojo kompaniya bu, nima 2000 ta kompaniyadan bittasi, boya Jo'rabek aytgan kompaniyadan, o'sha Jojo'lardan bittasi, lekin ko'pchilik bilmaydi bu kompaniyani, sababi outsourcing kompaniyada ko'proq mana shu nimalar, Yahoo, Rakuten, Google, keyin o'sha ko'p biz biladigan kompaniyalarni proyektlarda juda ko'p qatnashadi Fujisoft. Fujisoftdan misol uchun Java'ni biladigan bola bormi dedi. Ha, bor desa, shu 10 ta yuboradi o'sha nimaga? Google'ga deb. Shu bizani ishchilar bor, o'sha yerda ishlashadi. Bu bitta anaqamiz, sohamiz edi. Yana bitta soha o'sha Yaponiya bo'ylab har xil o'sha sistema qayhatsi deydi-ku. Misol uchun men bu nimalarda ekilidagi nimalarni ATM'larni nima qilish, o'shalarni Yaponiyaga moslashtirish yoki bo'lmasa ani Huawei'ga o'xshagan telefonlar Yaponiyaga kirib kelsa, o'shani yaponcha programmalarni qo'shib berish, Filika shunga o'xshagan har xil Yaponiyaga moslashtirish ishlarini qilishadi. Keyin bu Fujisoft yana bitta endi pulni oshib qolgandan keyin o'zi bitta produkt chiqaraman degandek nimaga o'tgan? Robot ishlab chiqarishga o'tgandi bular. Mana shu как раз mana shu robot ishlab chiqaradigan sohasiga ishga olishdi. Umuman IT'ga aloqam yo'q edi boshida, boya aytib o'tganimdekki, lekin qiziqishim bor edi, kompyuterga qiziqaman, o'zim kompyuterni yig'ib, shu paytda HTML, PHP'larni o'rganib yurganman degan redaktsiyoyimni, o'sha rezyumenimni ko'rib, mayli ishlaysan bizga kirasan deb olishdi. Sal kamroq oyligi olishdi, endi o'sha paytda endi boshqa ish ham yo'q edi. Keyin bu Fujisoftni nima deydi? To'g'risini aytsam, anaqa ekanda IT deydi-ku hamma, lekin bir 50 ta odamdan bir 5 tasi bilardi-da o'zi nima qotganini. Qolgan hamma faqat shu yordam. Men buni qilib qo'y, buni qilib qo'y deb oddiy ishlar bilan o'sha test qilish yoki o'sha programmani bitta qismini to'g'rilab qo'yish, bug fix degan xatolarni to'g'rilash, shunaqa ishlar bilan shug'ullanib yurardik asosan. Lekin o'sha 5 ta kallali nima bo'ladi? Injenerlar, arxitektorlar ular qolganini iltimos qiladi. Keyin bu robot juda ham ko'p anaqasi qiziqchilari ko'p ekan. Bu men bunaqa robotni o'rganaman deb tushimga ham kirmagan edi, lekin haqiqatan zo'r shans bo'ldi-da IT sohasiga qiziqib ketishga. Qisqa qilib aytadigan bo'lsam, bu Parlo degan robot gapirishni biladi, o'ynashni biladi, yuradi. Haqiqatan ham internetga bog'langan servislar bor. Masalan, shu hozir Toshkent nimada Tokioda havo necha desangiz aytib bera oladi-da, yoki yangiliklarni gapir desangiz gapiradi. Yoki bo'lmasa mana qariyalar uyida qariyalar uchun badan tarbiyasi etib turadi instruktor bo'lib. Qo'lingizni ko'taring, oyog'ingizni nima qilib buklang deb-da. Juda zo'r robot edi, men o'zim ham bitta olganman, uyda turibdi, faqat yig'ish kerak uni. Tarqoq holda sotib oldim-da, sekin-sekin yig'ib yuribman hozir. Keyin bu Parlo degan o'sha nimani oti Parlo edi, division oti. O'sha Parloga kirgandan keyin o'z-o'zidan bu o'sha 5 ta arxitektor injenerimiz bor edi. Ular hammasi har xil kompaniyadan kelgan. Bittasi C'ni yaxshi biladi, bittasi C++ni zo'r biladi. Hammasi har xil bo'lganiga bu robot ichidagi tilla, dasturlash tillari aralashadi-da. O'shanga nimaga ham ta'sir qilardi bu. Ani biror nima xato bo'lib qolsa tushunmay qolardik-da bir-bir bizlar. O'shanda ani 5 ta arxitektor har doim sporlashib yurishardi, unaqa emas, bunaqa emas deb. Aslida buni agar amerikanlar bo'lganida bitta tilda qilishardi-da uni. C++dami yoki Python-dami. Unaqa ani kasha qilib tashlamagan bo'lardi. O'sha kasha bo'lgani ham rosa ko'p anaqa bo'ldi-da bizga ani klientlar bilan nimaga o'chib qolyapti, nimaga ishlamayapti degan o'sha sporlar ko'p bo'lardi-da. Topolmaslik sababini. O'shanda keyin majbur men ham sekin-sekin o'sha C'ni ham, C++ni ham hammasini o'rganib yurdim-da o'zim, ishda ham foydalanib. Lekin oxirgi paytda hamma Python deganiga, Pythondan nimaga tekinga o'rgatish ham hozir rejalashtirib yuribman nima qilishni, program dasturlashni o'rgatishni. Keyin bu mana shu joyda Parlo'ni buzilganini tuzatish degan, robotni tuzatish degan joyda oxirgi 1 yil ishlaganim uchun keyingi kompaniyaga shu nima bo'yicha ishga olishdi mana. Nimani tuzatasan deb, apparatni tuzatasan deb. Hozirgi ishlayotgan nimam o'sha Leica Geo Systems da men nimani tuzataman asosan. Hozir ko'rsataman rasmini.
Total Stage degan narsa bor. Buni hali uy quradigan kompaniyalar yaxshi bilishadi. Mana shunaqa narsa bor deganda. Bu nimani ishi qurishdan oldin arxitektorga tochkalarni hisoblab beradi. Mana shu joydan mana shu joygacha 5 metr i o'shani geometrik holatini nima qilib beradi? Ya'ni AutoCAD'ga o'tkazib beradi. Keyin shunga asoslanib arxitektorlar uy quradi. Arxitektorlar qurgan uyi, arxitektorning uyi qurilgandan keyin mana bu joy yarim metr xato bo'libdi degan gap bo'lmaydi shu apparat bo'lsa. I bu apparatni ichida nimasi bor? Bu ham yarim robot deb aytishdi. Motori bor, o'zini AI bor, o'shanga buni ichini ochib tuzatib yoki o'sha baglarni to'g'rilab shu ishlar bilan shug'ullanib yuraman. O'sha robotda ishlaganim uchun hozir menga juda ham tanish ko'rinadi ko'p joylari. Va shu nimasi farqi robotga o'xshab o'ynamaydi endi bu. Keyin yana nima desam bo'ladi? Hozirgi qotgan ishim, tak, keyin yoz endi sal boshqa mavzuyu. Anaqa bo'ldi-ku, nima? Ana Sardobada suv toshib ketdi-ku. Aslida Yevropadagi nimalar, o'sha Sonboro yoki Dambani boshqargan kompaniyalar bizlarning mana shu tovarimizdan Total Session'dan foydalanib, lazer bilan o'lchab turishadi har kun o'sha apparat bilan. Qaysidir joyi 1 mm ga surilgan bo'lsa, sразу buni nima bordi? GPS orqali, nima orqali? Internet orqali sразу yuboradi. Mana shu 15-inchi metrda azgina silish bo'ldi deb. Shunga men o'yladim, bizda bunaqa narsalar foydalanishlarimizga yo'qmi O'zbekistonda deb, lekin juda ham zo'r apparat. Bu siz ish boshlamaydi. Yonimizdagi mana bu boshqa mana konkret kompaniyaniki, bu ham boshqa. Men mana shu Leica degi nima ishlayman hozir. Hozircha shu Jiko Shokai. Sog'ligiga katta katta rahmat. Ancha qiziq mavzularni ochib qo'ydingiz. Ko'pchilik savollar to'ladi. Hali mancha ko'pchilik qatnashuvchilar ham bersa kerak. Endi menda shuna qiziq tuyulgan savol chiqqan savol shunaqa bo'ldiki, ya'ni siz tajribasiz bo'lmasdan turib, nimadan 7-Eleven dan birdan IT ga bog'liq kompaniyaga nima tensh o'qi dedi-ku. Shu yerga ketgansiz. O'sha jarayon juda ko'pchilikka qiziq bo'lishi mumkin. Bu bo'lmasdan turib qanaqa olishgansiz, nima deb o'ylaysiz o'sha? Boya o'sha aytganimdekki, sal kamroq oylikka olishdi deganimiz sababi, ikkita sayyo bor-da, Yaponiyada ishga olish bor. Shinsotsu sayyo bilan Chuto sayyo deydi-ku. Ya'ni o'sha nima graduate, ya'ni institutga ketgan odam bilan boshqa kompaniyada ishlagan tajribasi bor odam ishga olish. Mana o'sha ketgan odam bilan bir xil oylikka ishga olishdi-da, ya'ni nimaga? Hech narsani bilmaydigan holatda olishdi-da. Keyin o'z-o'zidan o'sha o'zimdan 5 yosh kichkina yaponlar bilan birga nima qilib, o'sha seminarlarga borib, o'sha kompaniyaning o'zining treninglarga qatnashib, lekin bu ham yaxshi. Shu masalan, demak, o'sha Shinsayo dedik, ya'ni universitetni bitirib, birinchi kelgan studentlar ham u darajada tajribasi bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi. Tajriba bu shart emas, chunki IT hozir juda ham ko'p joyda naqlanadi-ku, foydalanganligi uchun o'sish darajasi juda ham kattada nimani kompaniya. Bekorga boya Jo'rabek Gafamni 5 ta kompaniya Yaponiyaning hamma kompaniyasidan qimmat deb aytmadi, sababi ish ko'p IT da. Misol uchun, mana shu robotni ham qilamiz degan loyihadan 20 tasi bor edi, 3 tasigina aktiv edi. Qolganiga vaqt yo'q, odam yo'q. Nima yo'q? Asosan shu odam yo'q edi, odam bo'lsa pul bor IT da. O'sha bekorga mana rekruter tanishlaringizdan so'rab ko'ring, hammasiga IT dan odam kerak, chunki ish ko'p IT da. O'z-o'zidan tajribasi yo'q odamga ham nom topiladi. O'rgan olaman desangiz, qiziqaman desangiz, lekin qiyin bo'ladi baribir, chunki yoningizda haqiqatdan biladigan odamlar bir guruhga tushib qolsangiz, uning oldida siz nima bo'lib qolasiz, bilmaydigan odam bo'ladi. Lekin shans beradi Yaponiya kompaniyalari, o'sha bilmaydigan odamga juda ko'p shans beradi. Mana Jojo bo'lib turib ham o'sha hech narsa bilmaydigan odam ishga olganda bular olishadi, hozir ham olishadi. Endi shu masalan bitta nima bo'lishi mumkin, qiziq savol bo'lishi mumkin, ya'ni tajriba bo'lmasdan olishadi mayli, lekin uni bir qoplab turadigan nimadir kerakmi yonda ham, masalan, aktivlik bo'lish kerakmi yoki qattiqqon bitirgan bo'lish kerakmi yoki nima sizgadir qaraydi boshqa bir. Endi asosiy nimasi qaralgan pointda mana sezganim bo'yicha, shu boshqa tanishlarimda ham nima qilingan, yapon tilisi yaxshi bo'lsa o'rganib ketadi deydi, o'rgatamiz deydi. Ya'ni o'sha kompaniyani o'zini nimasi bor, trening nimasi bor-da, programmasi. O'sha trening programma Nikkei 2 ga bo'lsa asosan yaponcha bo'ladi. Endi Gaishkeli chet el kompaniyalari ko'pincha tayyor odam ishga olishadi, o'rgatib o'tirmaydi ular. O'shaning agar Nikkei kompaniya bo'lsa, qottami kichkinami o'zining trening programmasi bor, o'rgatib qo'yishadi, faqat sharti o'sha treningni tushunishingiz uchun yapon tili kerak bo'ladi. Qolganini o'rganib oladi deb nima qilishadi, ishonishadi. Sohib aka, yana bitta shu yerda bor, men tinchoqo, ya'ni ish o'zgartirish mavzusi bo'yicha juda ko'pchilikka mancha qiziq bo'lsa kerak, shuni bir aniq bir o'zingiz tajribasidan kelib chiqib qanaqa bo'lganligini bir protsessimi nimasini tushuntirib o'tasiz. Tinchoqo to'g'risini aytsam, menda maslahat beradigan darajada bo'lmagan, sababi o'sha boshida 7-Eleven ga kirayotgan paytda men institutni tugatishimga ozgina qolganda topshirib ko'rdim 7-Eleven ga dokumentni berdim-da, sразу ishga olishdi, xo'p deyishdi. Bo'ldi, shu bilan boshqa kompaniyani men sizga bormadim.
Keyin seminarda ham ishdan ketayotgan paytda bitta o'zbek tanishimga iltimos qildim. O'zingni kompaniyangga o'sha Fuji Softga tanishtirib qo'y, xabaringiz bo'lsa, Shine Shokai degan nima bo'ladi ko'pchilikda. Bring your friend deydi-ku. O'shanga o'xshagan nima bor ekan, u menga emailimni unga berdim. U o'sa o'zini human resource bilan meni tanishtirib qo'ydi dedi. Shu bilan u ham bittada hal bo'lib ketdi. Men har xil intervyularga borib, tajriba orttirishga ulgurmadim-da. Keyingi bami Like Josh Systems kirayotgan paytda ham bitta o'zbek yaxshi rekruter bola bor. O'sha odamga men murojaat qildim. U ham birinchi taklif qilgan kompaniyasi Like edi. Sirasi yoqib qoldi menga. Boshqa kompaniyalarni o'ylab o'tirmasa kirib ketdim sirasi. O'shanga nimalarga e'tibor berish kerak degan maslahat berish biroz qiyinroq, lekin baribir shu yapon tiliga bog'lab taqaladi. Nimasi, shu biznes yapon tilini yaxshi bilish. Lekin hozirgi mana Like'da uning ustiga plus ingliz tili ham talab qilishdi. 2 marta inglizcha intervyu bo'ldi. Keyin shu nimani sizni potensialingizni ko'radi, nimalar va'da bera olasiz, nimalar qilgansiz, nima xatolar qildingiz, nima yutuqlar qildingiz, hammasini chiroyli yetkazib bersangiz, ishga o'rishadi yaponcha. Demak, Tenshoku shuna xulosa qilsak bo'ladimi? Masalan, Tenshoku ishni o'zgartirayotganda odatda tajribangiz bo'lsa yoki tanishingiz bo'lib turib, shunaqadan yaxshi foydalansangiz, ishga kirsa osonroq bo'lishi mumkin degan ma'no. Tanish bilish bilan ishga kirish deysizmi? Endi tanish bilish o'zingizda o'sha ishlagan tajribangiz, o'shani yaxshi bir appeal dedi-ku, ko'rsatib olib turib, o'sha tanishlardan yaxshi foydalanasiz. Ha, tanishlardan foydalanish kerak. Men o'zim ham agentdan birinchi marta foydalanib ko'rdim, mana shu Like a Systems kirayotganda. O'sha agent bilan yaxshilab gaplashsangiz, u sizni nimangizni yaxshilab tushunib oladi holatingizni. O'sha narsaga asoslanib, sizning nomingizdan yangi kompaniyaga gaplashib berasiz-da, oyligingizni gaplashib berish mumkin yoki masalan shartlaringizni hammasini oldindan aytib qo'ysangiz bo'ladi. Shu tarafdan agentdan foydalanish yaxshiroq ekan. Uyalmasdan aytsa bo'ladi hamma narsani. Lekin to'g'ridan-to'g'ri kompaniyaga murojaat qilayotganda bir xil savollarni berish qiyin bo'lib qoladi-da. Nimani oyligimni oshirib berasizlarmi desangiz, ularga yoqmay qolishingiz mumkin. Shu tarafdan agentdan foydalanish yaxshiroq ekan degan xulosa bo'ldi menda. Yaxshi, yaxshi fikr nima bo'ldi? Yana bitta savol shunaqa bo'lishi mumkin. Ko'pchilikda O'zbekistonda masalan, bu yerda turganlar, qatnashib turganlardan ba'zilar O'zbekistondan bor. Ya'ni ko'pchilik yapon tilini bilmaydi, ingliz tilini biladi, lekin haqiqatan IT'dan yaxshi bir tajribasi bor, kuchli bo'lishi mumkin. Ular qanaqa nima qilish mumkin? Ya'ni men Yaponiyaga kelib, IT'da ishga kirmoqchiman deganlar bo'lsa. Endi boya aytgandek, shu birinchi uriladigan devori til bo'ladi. O'sha yapon tilida gaplasha olmasa yoki bo'lmasam, o'sha kompaniya agar chet til kompaniyasi bo'lib, ingliz tili bo'lsa ham mayli degan kompaniya bo'lsa, o'sha yoki yaponchani zo'r bilishi kerak yoki inglizchani. Faqat kasbni o'zini bilgani bilan yondagilar bilan gaplasha olmaydi, miting qatnasha olmaydi, report qila olmaydi, nimasiga o'zini nimasiga direktoriga o'sha uch taraflama har xil qiyinchiliklar, noqulayliklar bo'lganligi uchun ba'zi til muhimroq o'ynar ekanda nimada Yaponiyada ishlashdi degan xulosa bo'ldi menda. Ha, til ancha muhim. Ancha muhimda til. Endi o'zingiz ham mana o'zim ham har xil joyda ishlab yaponcha bilmaydigan odamlar bilan ham ishlab ko'rganman. Ularga to'g'risini aytsam nima bo'ladi? Ish to'xtab qoladi-da, nima tushuntira olmasangiz. Mana shu narsani qilishimiz kerak, qila olasizmi desangiz, u nima haqida gapirayotganingizni tushunmayotgan bo'lsa, qanaqa qilib bilan ishlaysiz? Yana bir men o'zimni oxirgi savolim berib, keyin nimalarga o'tamiz. Oxirgi savol shunaqaki, IT sohasi, masalan, boshqa sohalardan shu shokka dedi, ishga kirishga tayyorgarlik ko'rsatgan qanaqadir farqi bormi? Masalan, mashina ishlab chiqargan kompaniya yoki qanaqadir servis ko'rsatgan kompaniyadan farqli ravishda IT-ni bir o'ziga xos shu shok qiladigandagi bir nimasi, farqli tarafi. Ya'ni nima desa bo'ladi, IT kompaniya balki osonroqdir, yaxshi tajribaga bo'lsa yoki bo'lmasa, sal qiyinroq bo'lishi mumkin boshqa kompaniyalar yoki boshqa sohadagi kompaniyalarga nisbatan. Qanaqadir sezganmi shunaqa farqni yoki? Ishni farqmi yoki ishga kirish jarayonining farqimi? Endi ishga kirish jarayoni yaxshi bo'lardi agar nimadir qaysi dasturlash tilini bilaman desa, u odamda dasturlash tiliga tushuncha bo'ladi-da nimaga? Qanaqa nimadan iborat kompyuter, nimasidan ana shu dasturlash o'zi nima degan tushuncha bo'lganligi uchun biror bir Python nima, C nima, C++ nima bilsa, juda ko'p joylar eshigi ochiladi. Chunki u odamga yana bitta tilni o'rganish osonroq bo'ladi-da. Nimani men Nexia'ni haydashni bilaman desa, demak, Matiz ham haydab ketadi-ku odam. Lekin umuman pravasi yo'q odam, umuman dasturlashni bilmaydigan odamga menga o'xshab boshida sal qiynaladi, tushunmay qoladi, nima o'tayotganini, ish bilan o'qish ham qiyin bo'ladi. Ko'pchilik o'zbeklar e'tibor bergan bo'lsangiz, institutga kirib, sirasi uylanishga nima qilishadi, tayyorgarlik ko'rib, oila bilan battar ham o'qib olmaydi keyin. O'shanga vaqt bo'lsa, agar sharoit bo'lsa, biron bitta o'zingizga yoqadigan dasturlash tilini o'rganib qo'ysangiz, o'sha IT sohasida nima deydi, o'sha ko'proq qolib ketishingizga yordam beradi. O'zingiz ham nima deydi, o'sha qiynalmaysiz, xullas. Biron bitta dasturlash tilini o'rganib qolgan ligotga berasiz sizga har xil.
Sağol ki, şimdi nümerden bir olarak katlanış uçlarımızdan sol cevaplara götürmemiz. Hazır, şimdi ben şartını ben çüntürüp uçsam, cüdeki hazırca 20'den artık katlanış uçumuz var. Şimdi katlanış, ben sol sormaksı bu geldi, ben de kol götürdüğüm nümesi var. Bilseyiz de. Teagiru. İşte teagiru, uçanı kılıp durup, uzayı tanıştırıp, yine sol sorusu da buladım. Merhaba, diyeyim oğlum. Hazırca ben teğmen götürdüğüm yerlerini görmeyeyim. Ben de sol var. Özür de özür diyorsun ha, diyeyim oğlum, korunacaklar diyeyim oğlum. Cürebek Hasan bilen, yazı tohtayım. Firdevs Hasan, bilen, akıyoke bana şahane? Akıyoke, kaysınız akıyoke. Sağol. Harada söyleyeyim ben de, ben şu sol olduk akırız. Salam aleyküm, ben Firdevs Hasan'ım, Etborucu Rahmat. Cürebek'i de akası ben. Akası mısınız? Akası ben, 8 yıl kattı ben, lakin Cürebek'den, Japon Tülümen'e Cürebek'i örgütken. Ukamdan örgütken ben. Tamam, yaş. Hazır. Tsukub Üniversitesi'de doktorantura birinci kurs. Siz bize senpai ikansız. Evet, oldun oku gelmiş. Şu, sağ olun. Bana şu, biz yani talim sohasıdaki odalar, pedagogikanı okuyumuz, tatbıklılığımız. Bana şu IT sohasıya biz kırıp get olmayımız degen düşünce kalaga stereotipsin gibi konu. Biz matematikten yaşı okuma gelmen, men şu humanitar fanlardan kızıkışım şu üçün. Şuna odamge IT'ge kırıp getişken de kıyım mı, osom mu, şu hakkında sormak. He, yok, umumen nemesi yok. İşte, kupçili matematike yok ki bulmasam, işte, neme değil de, kompüter sohasıge onun kızıkma gelme, neme bularken de az gene neme kılışı mümkün de, yani, neme değil de, ikilenişi mümkün. Lekin, bayağı etkendeki, umumen bilmediğim adamım, maksus çünkü yerleşe, treningler var. Nuldan başlaşadı, kompüter yok işi joydan başlayıp, kulumken basıp yokasız, mentorunu, simini, uleydiğen can geçeceğim. Ben uzun işte Fujisoft'ta işten keçikten bir 5 ay oldun, treningle şükürlendim. Ne kadar az? Bana işte sen yenki geldik, olgatı sende bir barıştı. O işten de doğrusu neysem, video kompüter yok. Fakat işte smartphone'dan faydalandıkken Japon yaşta gelirdi. Nol nemesi. Pasuk demek, kompüter bu için demek, bilmem ne. Şuraya göre şu monitörü tarikatı, kompüterü birinci işi simlerini, mişkalarını ödeyken joydan başlayıp olgatıkamız de. Bu işte kırılatken kampanya izge bol. Kaysızlık kanaka demek, pozisyonu oluşmak için. Bilem biladı ko'y bo'lyam. Masalan, men tajribam yo'q, lekin qiziqaman desangiz, bularga ham o'sha tushunishadi. Demak, bu bola o'rgatsak o'rganar ekan, faqat hozircha bilmas ekan deydi. 2-3 oyda sirasi kompyuter haqida tushuncha paydo bo'ladi. O'sha boshlanish bilan dasturlashdan o'rgan olasiz, keyin 1 yil davomida o'sha nima bilan team bilan ishlashni, o'sha guruhdagilar bilan sekin-sekin sizga yarasha, sizni bilimingizga mos zadana berib borishasiz sekin-sekin. Faqat o'sha IT ning bitta joyi bor-da, nimaga o'xshaydi o'sha? Studentlikka o'xshaydi IT. Nimasi bilan studentlik o'qishdi? Har doim o'rganishingiz kerak. Bu yerda men 5 yil ishlaganman, bo'ldi men hamma narsani bilaman degan odam yo'q. IT'da nima update juda ham tez-tez bo'ladi. iPhone ham nimalar tez chiqadi-ku, mana 5-inchisi chiqdi, X chiqdi, 10 chiqdi, o'sha tez-tez almashib yurgandan keyin u yerda postoyanno o'rganib yurmasangiz, bir pasda yengki kelasiz sizdan o'tib ketadi. Shu tarafdan hammaga shans bor, qo'shilib ketib o'rganmasa bo'ladi. I yana bitta joyi bor IT'ni, IT ishchilar va umuman o'sha kompyuter bilan shug'ullanadigan odamlar bitta narsani takrorlamaslikka harakat qilishadi, ular o'sha programma qilish, dasturlashda ham, kompyuterni o'zini yasashda ham bitta narsani takrorlamagandan keyin o'sha o'rtasidan qo'shilib ketgan odam ham tushunadigan qilib qo'yishgan bu-da. Masalan, 50 yil oldingi kompyuterlarni biz hozir tushunmaymiz. Lekin ularni bilmasdan kompyuterdan foydalanamiz-ku mana hozir. Mana zoom qilib o'tiramiz, to'g'rimi? Shunga o'xshagan mana shu dasturlashda ham, IT sohasida ishlashda ham bilmasangiz ham o'sha o'rtadan qo'shilib ketasiz, shu joydan boshlab yordingsiz, lekin bu tarixini bilishingiz, nimaligini bilmasangiz ham ishlab ketaverasiz. I borgan sayi osonlashib boryapti. Mana nimani bir paytda kompyuterda daje Excel ham bo'lmagan-ku. Nimani Word ham bo'lmagan. Hammasi o'sha tekst qilib yozib, nimani grafik qilishda ham anaqa tatest ham qo'yib chiqishgan-da, nima qilib? SSR dokumentlarini ko'rgan bo'lsanglar, o'sha narsa hammasi osonlashib qoldi. Dasturlashda ham har xil o'sha dasturlovchilarga, programmistlarga oson qilib beradigan har xil programmalar chiqib ketgan. Juda ham ranglarni o'zgartirib, sodda-sodda qilib qo'yadi mana qilish ishingizni-da. I o'sha joyini endi siz qilib o'tirmasangiz ham mayli, mana bu joydan boshlab ketaver deyishadi sizga. Shu degandagi bazaviy bilim bo'lish shart emas, bo'lmasa ham o'rganib olasiz, faqat sharti doim o'rganib yurishingiz kerak. U 2 yilda men bo'ldim, spetsialist bo'ldim, endi bemalolman deya olmaysiz. Shu joydan lekin ko'pchilik qiynaladi. Odam charchatib qoladi o'rganish. Rahmat. Yana bitta savol menga tug'ildi. Hozir o'zim yapon tili pedagogikasi bo'yicha tadqiqot qilyapman. Shu uchun mana shu IT sohasida yapon tilini bilish kerak dedingiz. Bu yapon tilini ko'plar aytadi, IT sohasida N3 darajasida deydi. Ko'plar aytadi. Endi birda o'rgandan keyin yapon tilini o'rganish boshlanadi deydi. Sen bil, hali endi boshlanadi deydi. Shu uchun mana shu bizlarga yo'q, yosh bolalarga yapon tilini qay darajada mo'ljallasa yaxshi?
Endi agar u odam Yaponiyada bo'lsa, 3-chi daraja bo'lsa, 1-2 yilda bir pastda 2 ga chiqib qoladi. Tabiiy, ko'chada gaplashadi, o'rganadi, ofisda ham o'rgansa bo'ladi. Lekin men nimaga yapon tili muhim deyapman? Endi hammamizning maqsadimiz o'sha ishlashdan maqsad yaxshiroq oylik olishku, to'g'rimi? Yaxshiroq oylik olish, yaxshiroq loyihalarda qatnashish, yaxshiroq o'zingizni ko'rsatish uchun yapon tili bilgan odamga shans ko'proq. Sababi bilib qoladi yapon tili bilmagan odam ishlaganida. U programma dasturlashda hamchi faqat o'sha kodlarni yozilmaydi. Ichida kommentlari bor. Bu joyi, masalan, uchun Okaksanno kibo bir bola deb yaponchada komment yozib qo'yadi-da. Ya o'sha joyni bola tushunmay qolsa, nima dasturlayotganini o'zi bilmay qoladi-da. Nima deyam, asosan IT kompaniyalar klient bilan ishlaydi-ku. Klientni bergan zakaziga nima yasaladi? Dastur yasaladi-da o'sha programma. Robotda ham o'sha klient mana shunaqa bo'lsin desa, biz ham o'sha eshitib olardik, keyin o'sha amalga oshiradi. O'sha eshitayotganda tushunmasa yoki teamda kompaniyani o'sha meetinglarida davlatcha hammamiz bunaqa qilamiz degan paytdagi gaplarni tushunmasa, u odam albatta o'zi qiynaladi, boshqacha rezultat chiqaradi. Lekin shu ma'noda yapon tili kerak deyapman, lekin to'g'ri, yapon tili bilmasdan ishlayotgan bola ham bor-da. Bitta fransuz bola bor-da, u ham inglizchadan ham yaponchadan ham bilmasdi. Lekin shu uni nimasi yaxshi edi, ana grafika bo'yicha zo'r programma qilardi. Bir ramalab bilan Google Translate qilib gaplashib o'tirishardi. Katta rahmat. Keyingi savolga o'tamiz, Dilshod. Alo, assalomu alaykum. Uzr, hozir eshitdim, shunga kamera o'chiq turibdi. Biz ham Bezod akam bo'ladi. Biz ham aka-ukamiz. Ha, biz Dilshod. Abu vaqtingiz uchun rahmat, sohibani. Facebookdagi savol emasdan boshqa savol, to'g'risi hozir men ham shuka chiqib yubman. IT sohada emas, lekin jiro shakida mashinaga kelgan. Makerlarga ko'p ko'raman, lekin IT sohaga ham qiziqishim bor, bitta so'raydigan narsa shu, masalan, har bir sohaning o'zining qiyinchiligi bo'ladi. Siz ham servisiga o'zingiz ishlagan ekansiz, marketingda ham. O'sha bilan solishtirganda IT da nima qiyin tarafi bor? Masalan, agar IT ga kiradigan bo'lsa, qaysi qiyinchilikka ko'krini jumbi qilib qo'ygan yaxshi? Nimada nimani eshitgansiz, ko'pda so'z bor Yaponiyada. Power hara degan so'z bor, sekku hara degan. Ha, to'g'ri. O'shanda nima ham bor? IT sohasida ham harassment bor-da. Sizga ish beradi-da, lekin sizni o'sha Java'mi, Python'dan tushunadimi, tushunmaydimi, nima qilib o'tirmaydi. So'rab o'tirmaydi. Shunaqa qilib sizni ijime qilishi mumkin nima kompaniyalarda. Shu paytda sirozi nima qilib o'rganib olib yoki bo'lmasam bilmayman deb oldindan aytib qo'yish kerak. Bo'lmasam vaqt o'tishi boshlaydi, natijani kutishi boshlaydi sizdan. Bilmas ekansan-ku deb shu bilan nima gap kirishi mumkin. Har xil spor gap kirishi mumkin-da. O'sha qilib bir xil nimalar bor, yapon kollegalari bo'lardi. Ataylabda mana shu men bilmaydigan, men tushunmaydigan qiyin narsalarni menga berishardi. Men endi oilam bor, nimam bor deb kechasi uxlamasdan o'rganib o'tirardim shuni. Shu tarafdan yoningizdagilarni uribini baland bo'lsa ham sizga qiyin bo'ladi-da. Lekin agar umuman bilmasdan IT-ga IT sohasiga yangi bo'lib kiraman desangiz, birinchidan oyligi kam qilib qo'yishadi. Ikkinchidan biroz zerikarliroq ishlarni berishadi, nima deydan, bir xil takrorlanadigan rutin ishlarni berishadi-da. O'shana chiqib ketish uchun o'rganib, men ham programmani dasturlashni bilaman, o'zingizni ko'rsatib o'ta olmasangiz nimaga bo'sadigan proyektga? Bo'lmasam shu 5 yildan beri bir xil oylik olib yurganlar ham bor-da. Keyin yana bir savol. Asosan Yaponiyada ikkita nima bor-ku? Nenko Joretsu bilan keyin Sekashugi degan. IT-da mancha Sekashugi bo'lsa kerak. IT-da Sekashugi, lekin buni ham oldin kompaniyaning o'zi yapon kompaniya bilan Nikkei bilan Gaishikei dedi-ku. Shunday katta farq qiladi, chunki menejment yapon yoki yapon emasligiga ham qaraydi. Nimani sizni joylashgan bo'limingizga ham bog'liq. Agar nima dedi, Okaksan bilan klient bilan ishlaydigan nimalar bo'lsa, IT ishchiliklar bo'lsa, bularda ko'proq nimaga bog'liq? Sekaga bog'liq-da, rezultatga bog'liq. Yoki bo'lmasam, qanaqadir hal bundan keyin yangi ochamiz, yangi qiladigan proyektlar bo'lsa, bularda ko'proq o'sha buyruqni to'g'ri bajarganingiz, Nenko Juristiki. Menda ko'proq o'sha robotda ishlaganimda Nenko Juristi edi, sababi Nenko Juristining tarjimasi oldin kelgan odamning gapiga quloq solishdi. Yangi kelib zo'r bilsangiz ham, o'sha sizdan oldin ishlayotganlar nima desa shu bo'ladi. Fikringizni inobatga olishmaydi. O'sha robotda ishlaganimda ham IT bo'lishiga qaramasdan o'sha bitta nima bor edi? Bizdan oldin kelgan katta robotni direktorimiz bor edi. O'sha nima desa shu bo'lardi. Biz bunaqa emas degan fikrimiz bir tin edi u yerda. Shu ma'noda endi bu yaponskiy kompaniya bo'lganligi uchun, Nikkei bo'lganligi uchun shunaqa edi. Agar men o'ylaymanki, boshqa bu amerikancha kompaniyalar erkinroq bo'lsa kerak deb o'ylayman, chunki IT-da odam erkin bo'lmasa yaxshi narsa chiqara olmaydi. Idealasi odam inobatga olmasa sizga baribir bo'lib qoladi. Bu IT nimaku, ixtiro qilgan, ijod qilgan soha deb bir. Ha, to'g'ri. Faqat zavodda bir xil narsa qilib turgan ish emasdi. Rahmat, savolga. Ya, savollaringizni o'zingiz yozib turishingiz mumkin. Bemalol. Rahmat. Keyingi savol bor ekan, Kamron Azimov.
Assalomu alaykum Sohibaka. Men Kamron Azimovman. Fikrlaringiz uchun rahmat. Men hozirda O'zbekistonda institutda talabaman bakalavr bosqichini. Shu magistratura bosqichini Yaponiyaga borib IT sohasida o'qimoqchiman, lekin hozirgi o'qiyotgan soham IT-ga deyarli teskari desa ham bo'laveradi. IT-da men o'zim fundamentlarim ham gapiradigan bo'lsam, deyarli nol desa ham bo'laveradi IT-dagi o'sha bilimlarda. Shuning uchun men so'ramoqchi bo'lgan savolim shundan iboratki, o'sha magistraturani сразу boshqa sohaga, IT-ga o'zgartirganda qanchalik darajada fundament talab qilinadi shu IT sohasidan, shuni o'sha yerda borib o'qiyotgan qiynalib qolmaslik uchun. Shu nimalarni o'rganib turishni o'sha maslahat berasiz. Uzr, magistraturani IT qilmoqchiman deysizmi yoki keyin IT-ga ishga kiraman? Magistraturani IT o'qimoqchiman. Hozir energetika sohasida o'qiyman, ochiq aytgan. Demak, bundan keyin IT sohasida o'qiysiz, to'g'rimi? Ha, aha. IT sohasida o'qiyotgan bo'lsangiz, o'sha yerda o'zi kursdoshlaringiz, domlangiz, institutingizning har xil nimalari, e'lon doskalari, o'shalarni ko'rib nima qilib borsangiz, sizga tasavvur paydo bo'ladi, qanaqa qayerga ishlash kirishingiz kerak, nimalarni tanlashingiz kerak, network paydo bo'ladi, dedim-a, tanish bo'lish, o'sha o'rtoqlaringiz yoningizdagilar sizga podskastka beradi baribir agar. Aynan shu IT fakultetda o'qigan bo'lsangiz, bu birinchi nima, sizni nima, sizga yordam beradigan nima? Informatsiya. Keyin Yaponiyada ishga kiraman desangiz, 2 yillik magistraturani 1 yilda boshlashingiz kerak bo'ladi. Ular oldin boshlashadi bo'ladi. O'zingizga sharoitingizga qaraysiz. Agar tayyor bo'lmagan bo'lsangiz, IT'ni o'rgana olmasangiz, qiyin bo'lsa sizga, mendaki o'sha bilmagan holda nimaga kirsangiz ham bo'ladi. IT sohasiga kira olsangiz bo'ladi. Keyin tekinga oylik olib, o'sha treninglarni o'rganasiz bo'ladi. Keyin 1 yil, 2 yil ishlab, o'zingizga yoqadigan yaxshiroq oylik qattiqroq joyga ishingizni o'zgartirib olsangiz bo'ladi. Bu oddiy narsa. Bizani kompaniyada o'sha Fujisoft'da yiliga 800 ta odam olishardi. 800 ta odam olishardi, 400 nechidan odam ketardi har yil. Buni tushunib olsa bo'ladi, o'sha turistasi bir amallab qolgan, qolgan turistasi tekinga o'rganib olgan, o'sha IT sohasida. Taxminan o'sha agar millionda aytadigan bo'lsak, endi 4 milliondan kirishadi bola ishga yillik nimasi oyligi. 4 milliondan kirishadi, yaxshiroq ishlasa 5 millionga boradi, lekin o'sha 5 dan 6 ga o'tish, 7 ga o'tish juda ham qiyin-da yaponsk kompaniyalarda. Buni kutib o'tirmaysiz-da, tez-tez o'rganib olib, o'sha IT sohasida nima o'zingizga qiziq bo'lsa, IT da ham sohasi ko'p-ku, mayda juda sohalar bor. O'shani o'rganib olasiz, yapon tilini o'rganib olib, sekin o'sha oyligingizni baravar joyga yaxshiroq ish beradigan qiziqroq kompaniyaga o'tib ketaverasiz. Mana hozir men o'zim ham 3-chi kompaniyadaman, 5-chi, 6-chi kompaniyaga o'tgan bolalar bor. Har gal oyligini oshirib o'tiradi. Oshirib o'tishadi. O'shaning boshida kirayotganingizda любой kompaniyaga kirib ketavering. Yaponski kompaniya bo'lsa, IT bo'lsa, bilmasangiz ham oladigan bo'lsa, kiringda 1 yil mazza qilib o'rganib oling. Men bilmayman deb o'rganaverasiz, tushunmayman deb. Lekin 1-2 yildan keyin talab qilishni boshlaydi ular, seni 1 yil o'rgatdik, endi ishlasang bo'lardi deb nima qilishadi, gapirishni boshlaydi. Shunga kirib olishga bilmasangiz ham, baza bo'lmasa ham, fundament bo'lmasa ham muammo emas. Ha, rahmat, katta javob uchun. Yo'q, sizga. Islombekda savol bor ekan. Assalomu alaykum, sohbaka. Yo, Islombek. Ajoyib suhbat bo'lyaptimi, Islombek Ahmadaliyev. Tanish ko'rinasiz. Ha, shu, biroz tanish. Qayerda ko'rishganmiz? Savolim shunday bo'ladiki, yana sohangiz zo'r soha, hozir ishlayotgan sohangiz juda zo'r ekan. O'zbekistonga olib kirish bo'yicha birorta bir proyekt yoki bir nima qilib ko'rmadingizmi? Chunki hozirgi o'sha siz aynan ta'mirlab yoki qayta tuzatib beradigan apparatlar O'zbekiston uchun rostdan ham muhim, aynan qurilish sohasi yoki mana Sardobadagi bo'lgan vaziyatni aytib o'tdingiz. Chunki olib kirishga birorta proyekt yoki bir rejalaringiz bormi? Qanaqadir. Reja, niyat, orzu bor-ku, lekin bu O'zbekistonga olib kirish qanaqa bo'layotganligini surishtirib ko'rdim. Bizani kompaniya Laiko Geosystems degan kompaniya O'zbekistonda уже bor ekan, nimasi? Delegatsiya nima deydi anaqasini? Ana shtend deydi-ku. Diller. Dillari уже bor ekan. O'shandan keyin men qiziqib qoldim, O'zbekistonda o'zi nima qanaqa qiziqibni surishtirib ko'rsam, любой bitta o'sha global kompaniyani ikkita yo'l bilan olib kirsa bo'lar ekan-da. Agar u maker bo'lsa, tavashlab chiqadigan bo'lsa, birinchisi o'sha servis qilib kirsa bo'ladi. Ya'ni o'sha sotilgan, misol uchun deylik, nima desa bo'ladi? Sony'ning kamerasi deylik. Sony'ning kamerasi buzilib qolgan paytda men tuzatib beraman degan o'sha servis sohasi, ya'ni xizmat sohasi bilan kirsa bo'ladi. Tuzatib beraman deb. Ikkinchi sohasi sotaman deb kirsa bo'lar ekan-da bu narsani. Shu ikkita ideya bilan murojaat qilsangiz, ular yo'q demaydi. Oz bizani tovarini sotaman degan o'sha dealer sifatida ochilgan, lekin tuzatish bo'yicha faqat Qozog'istonda bor ekan. Ya'ni Qozog'istonda o'sha nima ochishgan, masterski ochishgan, o'sha narsa buzilib qolsa, tuzatib berishadi. Ya'ni o'sha O'zbekiston ham hozir Qozog'istondan foydalanadi.
Men qilishim mumkin. Hozir o'zim o'sha masterlik bilan tuzatish bilan shug'langanligim uchun mana bu mablag'im yig'ilsa, o'sha O'zbekiston bo'yicha sotilayotgan Leica'ni tovarlarini tuzatadigan joy ochishim mumkin. Faqat tuzataman, men sotmayman, faqat biznesi menga murojaat qilinglar deyishim mumkin. I bu narsani men agar ochsam, Leica o'zimning kompaniyam hammaga buni e'lon qiladi. Agar Qirg'izistonda, Tojikistonda, Afg'onistonda kimdadir buzilsa, o'sha apparat kimgadir o'sha narsani ko'rib berish kerak bo'lib qoladigan bo'lsa, mana Sohib degan bola nimamiz bor, agentimiz bor Toshkentda, o'shanga yuborishingiz mumkin degan narsa qilib beradi men uchun. Ularga ham oson bo'ladi, chunki o'zi kompaniyaning o'zi Shvetsariyada joylashgan, Shvetsariyaga yuborgandan ko'ra Bishkekdan Toshkentga yuborgan tezroq va tezroq qaytib keladi. I meni O'zbekistonni nimasi bo'yicha ishlaganligim uchun o'sha mahalliy oylikka ishlaganligim uchun nisbatan arzonroq tuzatib beraman u narsani. Shu ma'noda Shvetsariyadagi o'sha bosh ofisdagi odamlar ham xursand bo'ladi. O'sha o'zligi xalq bilishyapti, Qirg'izistondan sotilyapti, Toshkentda mana Sohib degan bola tuzatib beradi degan ma'noda qilishi mumkin ekan. Shuni endi bunga pul kerak bo'ladi, kamida 100 ming dollarcha pul kerak, chunki apparatimiz o'zi qimmat, uni tekshiradigan, tuzatadigan apparatni umuman ham qimmatda. Bitta apparatimiz 60 ming dollar turadi. O'shanga boyagi kichkinagidan narsa ham 60 ming dollar turadi, nima shu narsa? Yo'q, ko'rinmayapti aytgancha. O'shani faqat shu Qozog'istonda Almatada ochishgan ekan, to'g'risida ochgan. Hozirgi O'zbekistondagi Leica'ni hammasini ular tuzatib beradi. Shu boshqa sohalarga ham xuddi shunaqa bo'ladi. Demak, agar o'sha global kompaniya shunaqa ishlayotgan bo'lsa, mana Toyota'ni ham ochishgan-ku nimasini, salonini. O'sha buzilsa zapchasini topib beradi, sotib berishadi. Shu ma'noda Liboy kompaniyani olib kirsa bo'lar ekan O'zbekistonga, ko'p o'xlatganda. Tushunarli aka. Araqa, uzr. Xullas, hozir siz misol uchun o'zingiz shaxsiy proyekt emas buni, ya'ni kompaniya support qilib, kompaniya yordamida olib kirish iloji bormi deb? Iloji bor. Men endi o'zim bitta o'sha nima demanku, Shvetsariyaga borib, Yaponiyada ochgan buni, Yaponiyada sotamiz deb. Keyin Yaponiyada tuzatamiz deb. Endi Yaponiya Shvetsariya uchun ishlayapti-da. Hozir men buni Yaponlar bilan gaplashganim foydasi yo'q-da. Buni men prямой Shvetsariyadagi bosh nimaga aytishim kerak ofisga, lekin shartlari bilan tanishib chiqdim. Sertifikatim bo'lishi kerak. Bunga taxminan 10 ming dollar ketadi. Borib o'qib kelishim kerak bo'ladi yana bir oy. I keyin o'sha nimani betondan qilingan mana bu yer qimirlasa ham nima qilmaydigan xil nimalari bordi, qiyin-qiyin shtativlari bor. O'shalarni o'zi qimmat, uni joylashtirish, keyin yer arenda, o'sha nimalar hammasi 100 mingga borib qolar ekan-da. I keyin O'zbekistonda qancha sotiladi bunaqa narsa, qancha klient bo'ladi menga tuzatishga, uni bilmayman. Chunki bizada biza O'zbekiston marketni 3-chi nimasiga kiradi-da bizani tovar bo'yicha. Ana narxga e'tibor beradigan marketga kiramiz-da biz O'zbekiston. Ya'ni iloji boricha arzonrog'ini oladigan nimamiz-da davlatimiz-da biz. Mana bu nimalar Norvegiya, Shvetsiyada iloji boricha funksiyasi ko'p qimmatini olishadi, chunki ularda hamma narsaga investitsiya qurishadi-da ular, rezultat yaxshiroq bo'lsin deb. Shuncha rivojlangan-da ular. Bizda iloji boricha arzonroq bo'lsin degan bozorga kirishimiz uchun, qilganligimiz uchun bu Leica'ning tovari uncha ko'p sotilmaydi bizda. Ko'proq o'sha Xitoydan kelgan arzon variantlari bor, buzilib qoladigan. Shundan foydalanishar ekan. Lekin baribir Tashkent City'ga o'xshagan muhim joylarda bor, ishlatishadi Leica'ni. Men o'zim to'satdan ko'rib qoldim videoda Leica turganini o'sha yerda. Endi nimaga bog'liq? Talab bo'lsa qilsa bo'ladi. Men talab hali research qilib ko'rmadim-da, qancha nima bor, talab bor. Kerakmi, kerak emas bu narsa. Yana lekin ochsa bo'ladi. Shunday, rahmat kattakon, javob uchun. Toshkent City'dan ishonib yosak bo'lar ekan-da. Da, Toshkent City'ni men qaysidir mana rolikda ko'rinib ketdi-da, mana shu turgan apparat. E, to'xtang, bizaniki ekan dedim-da. Shundan bilsa bo'ladi, jiddiyroq joylarda Leica'ni ishlatishadi. Agar kichkinaroq proyektlar bo'lsa, arzonroq narsada ishlatishadi. Men anaqalarda ham aniq bor bizaniki. Tunnel bor-ku, tunnel. Tunnel qazvotganda ikkita joydan qazishadi tunnelni. Bu bitta adashib ketib qolsa, 1 mm adashib ketib qolsa, u qazib bo'lgandan keyin aniq bo'lib qoladi-da, o'xshamay qoladi. O'shani ikkita tarafdan internetga bog'lanib, bir-biriga aytib turish kerak qazotgan paytda. O'shani o'lchab boradi nima apparat. O'shanga to'g'ri keladi. Bo'lmasa 1 tiyin bo'ladi hammasi. Milliarddik proyekt. Shu ma'noda bizaniki faqat tunnelniga nima qazish bo'yicha, o'lchash bo'yicha nimasi qotib bo'lganligi uchun sheri
o'sha sohada aniq layka bor O'zbekistonda. Keyingi savolimiz bor ekan, Azamat, marhamat, o'zingizni tanishtirib. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ma'lum Azamat, yoshim 20 da. Hozir Yaponiyada stajyor bo'lib ishlayman. Avvalambor shu uyajdagi tashkillashtirganligi rahmat. Sizga ham Sohbaga rahmat. Arzimaydi, bemalol. IT sohasiga qiziqqanim, kelajakda o'qish niyatim bor. Hozirda qaysi dasturlardan foydalanib IT sohasini o'rgansa bo'ladi? Yaxshi o'rganishga osonroq dasturlar. Keyin agar ma'lumotlar bo'lsa, shu kelajakda Yaponiyada Senmon Gakkoumi yoki yaxshi IT Gakkoular haqida ma'lumot bersangiz. Rahmat. Xo'p, IT-nichi, to'g'risini aytsam, domla bo'lish shart emas IT-da. O'zingiz o'rganmasangiz bo'ladi, faqat bitta sekreti bor, nimasi bor? Uyingizda kompyuter bormi? Ha, bor, bor. Kompyuter bo'lsa, yana bitta monitor olasiz-da yoniga. Agar noutbuk bo'lsa, qo'shimcha monitor qo'ysa bo'ladi-ku, ekstra monitor. O'shani monitoringizni bittasida YouTube yoqib qo'yasiz-da, bittasida o'zingizni o'sha narsani mashq qilsangiz bo'ladi. Bu tezroq va aniq o'rganib olasiz-da. Qaysi dasturlashni o'rganishim kerak deyotganingiz, bu o'zingizni nimangizga bog'liq, xohlaganingizni o'rgansangiz bo'ladi, lekin mani tavsiyam Python, chunki bundan keyin AI rivojlanadi, nima? Nima deydi uni? Artificial intellect. AI rivojlanadi, i keyin nimada Pythonni library'si juda ham ko'p. Dasturlashda library degan so'z bor, o'sha nima desa bo'ladi sizga. Excel'dan foydalanib ko'rganmisiz Excel'dan? Excel'da har xil funksiyalar bor, jamlab qo'yadigan, o'rtachasi chiqargan. Shunga o'xshagan Pythonning o'ziga funksiyalari, nima lug'atlari bor-da? O'sha lug'atlari yildan-yilga boyib ketyapti. Yildan-yilga xohlagan ish qiladigan bo'lib qolyapti-da odamlar Pythonda. Bir xil tillar bor-da, misol uchun C# degan tilla bor. Ularda to'xtab qolgan nimasi, cheklangan nima qiladigan ishlaringiz-da. Python u til sifatida hali rivojlanib borayotganligi uchun bundan keyin ham nimani Pythonni biladiganlar ko'paysa kerakki, Python bo'yicha ishlab bundan ham ko'paysa kerak nima ishga oladigan kompaniyalarda. Shu ma'noda endi anaqa osonroq bo'ladigan ma'noda karyerangiz Python nima de maslahat. Nimani o'sha kompyuterda bitta monitor qo'yib olasiz yoniga. YouTube'da tiqilyapti nimalar videolar. Xohlagan ishni, xohlagan tilni bir oyda o'rganmasangiz bo'ladi agar har kuni o'rgansangiz. Bunda qiyin emas. Nimalar unga pul ajratib, qimmatdan seminarga kirish ham shart emas. Arzonga kirasiz-da, o'zingiz bitib o'rgana olasiz. O'shunaqa o'zingiz majburlab o'rgana olmasangiz, maktabda ham o'rgana olmaysiz-da. Battar u qimmatga tushib, keyin yana ko'proq ishlashingiz kerak bo'ladi, yana kamroq uxlaysiz, shu bilan aylanib yurasiz bitta joyda-da. Agar ishga kirish uchun, demak, yaxshi DAGAKUNI diplomi yoki SEMONGAKUNI diplomi emas, tajriba, yaxshi dasturchi bo'lsa bo'ldi. Da, endi Yaponiyada ikkita naqa bor-da, karyera qilish yo'li bor. Bittasi yaxshi institutga kirib oladi, yaxshi ishga kirib oladi keyin. Bo'ldi. Shu bilan o'sha joyda oylik ko'tarib yuraveradi butun umr. Yana bitta variant bor. Libo bitta joyda o'qiysiz, libo bitta joyga ishga osonroq joyga kirasiz, ishingizni o'zgartirib borasiz. Bir yil tajriba qilasiz, o'rganib olasiz, yaxshiroq oylikka, yaxshiroq joyga yana boshqa kompaniyaga o'tasiz. Yana o'tib-o'tib boraverasiz-da. Bitta joyda 2 yil ishlaysiz, bitta joyda 1 yil ishlaysiz. Lekin tajriba shunaqa oshadi, shunaqa odamlar bilan muomalalarni o'rganasiz. O'sha dasturlashni ham har xil variantlar bor uni ham, nimasi kimdir cloudda ishlaydi, kimdir nimada o'zini kompyuterda ishlaydi. Hammasini o'rganib-o'rganib bizni institut muhim emas bo'lib qoladi-da qayerda o'qiganligingiz. O'zingizga qarashadi. O'sha siz ishga kirayotgan paytda o'zingiz haqida gapirib berdigan paytda 5 ta joyda ishlagan odamni gapirib bergani qanaqa, bitta joyda ishlagan odamni gapirib bergani qanaqa. Baribir tajribasi bor odam bilinadi sizlarga. Shu ma'noda o'qiydigan joyni tanlashingizga naqa emas. Muhim yo'q, arzonroq bo'lgani yaxshi chunki qiyin deb to'lashini. Rahmat kattakon. Azamatni savollarga bitta qo'shimcha qilmoqchi edim. Endi chet elliklar uchun, bizga o'xshagan chet elliklar uchun Yaponiyada kollejni yoki universitetni tugatish kerak, viza olish, ishchi viza olish uchun yoki O'zbekistonda oliy ta'limni tugatgan bo'lish kerak. Da. Shuning uchun umuman o'qimasa ham bo'ladi emasmi? O'sha baribir otiga, o'sha diplom uchun hozirgi endi migratsion qonun bo'yicha otiga bo'lmasa o'qish kerak. Da, o'qiga o'sha Simon Gakku yoki Dagakku bo'lmasa, rabochiy viza bermaydi nima, working viza. Shu tarafdan lekin o'qiganingiz yaxshi. Endi yaxshi bo'lardi institutda ham misol uchun o'sha IT ga aloqasi joyda o'qisa, lekin uni nimasi qimmatda, o'quv puli qimmat, o'qish puli. E'tibor bergan bo'lsangiz, o'sha даже Senmon Gakku da ham 140 000 shunaqa edi. 14 million bo'ladi 140 000. Yo yenda qancha bo'ladi 140 000? Yo 1 400 000. 1 400 000 yen. Men o'qigan institut nima biznes nima deydi, fakultet xalqaro biznesida 90 000 edi. Yo 9 000 edi puli.
salkam yarim pulga o'qidim, deyman, institutda. Zato shunga yarasha IT'ni yaxshi bilmasdan tugatdim. Lekin pulim bo'lganda o'qirdim, lekin o'sha IT'ni institutda o'qiganimda o'sha Python, C, Java'larni o'rganib olsa bo'lardi osonlikcha. Lekin hozir nima internet rivojlanib ketdi, hammada kompyuter bor, uyda ham o'rgansa bo'ladi. Shuning uchun nomiga bitta diplom olib, arzon joydan yaxshigina o'sha YouTube'lardan bitti mavzuni ham 100 tacha odam qo'yganda, shu darajada YouTube hozir qulay bo'lib ketgan nimasi mavzular. Institutdagi nimalarni o'rganib olsa bo'ladi-da o'sha qolib ketgan narsalar. Sohbaga bir nima boradi shoda, masalan, keyingi YouTube'ga qo'ygandan keyin ham ma'lum bir odamlarda qiziqish bo'lishi mumkin. Rostdan ham men uyda o'tirib o'rgana olmayman, lekin ozgina pulim bor. Shu bormoqchiman, rostdan ham yaxshilab o'rganmoqchiman deydiganlarga bir qanaqadir nima bormi tavsiya, bir aniq bir Simon Gakkomi kollejmi yoki o'z biladigan yoki bir tavsiya qolaman. Endi anaqa nima bor, qanaqadir bazalar bor edi internetda. IT bo'yicha kollejlarning spiskasi bor, IT bo'yicha institutlarning spiskasi bor, keyin fakultetlarini tanlab nima qilsangiz bo'ladi, masalan. Yaponiyada institutda IT ni ko'p joylar jamlab olganda nima qilib? Joho bir bola gijitsa deydi, uni obshiy qilib, informatsion texnologiya deydi, lekin bu yerda obshiy o'rgatadi, umumiy o'rgatadi. Kompyuterni o'rgatadi, keyin ozgina kompyuterni o'zi ham tokda ishlaganligi uchun elektronikani ham o'rgatib oladi ichida, hard disklarni, memoriyalarni hammasini o'rgatadi maydalab. Plus dasturlashni ham o'rgatadi. Shu tarafdan lekin chiroyli qiz sizni spetsialist qilib qo'yishadi, tushunadigan qilib. Menga o'xshagan o'zi o'rganganlar ham lekin kam emas Yaponiyada. Chunki ishga kirganingizdan keyin har bir kuningiz bitta dars bo'ladi-da yerda. Men buni olib qo'y desa, nima ekanini sirat internetdan qarardim. Men bu joyini bilaq qilish kelsa, o'sha kuniga 1000 martalab Google'dan nima qilardim-da, qidirib berib, o'sha o'rganib olish harakat qilardim. O'shanga endi nima deydi, bir arzonroq bo'lgan yaxshi degan ma'noda maslahat berdim, lekin haqiqatdan bor, kollejlar bor, internetdan qarasa bo'ladi. O'sha Joho, Keino, Simon Gakko deb qidirsa chiqadi yoki institutmi, lekin qimmat lekin. Uni to'lash uchun bilmayman qancha ko'p ishlash kerak unga. Rahmat. Kimdadir savol bormi? Ozgina vaqtimiz bor. Savol so'ramoqchi bo'lganlar. Menda bitta savol bor edi, Sohib aka. Yaqinda internetda xabar qo'ygan edingiz, o'sha Python algisini tilini o'rgataman deb. Shuni haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz, qachondan boshlanadi, qanday qilib qatnashsak bo'ladi? Ha, endi u narsani e'lon berdim. 30 tacha odam qatnashaman dedi, lekin vaqti nimasi to'g'ri kelmagandan keyin hozir faqat mendan tashqari 4 ta odammiz, общий 5 kishimiz. Pythonni o'zim ham bir marta o'rgandim xolos, uni ishda ozgina foydalandim, lekin takrorlab turishim kerak degan ma'noda o'sha tekinga o'rgatishni boshladim. Mana hozir oramizda Islombek bor, shu narsaga qatnashgan, nima deydi, bevosita aloqasi bor odam. O'sha birgalashib o'sha muammoni yechib, mashqlarni qilib ko'ramiz. Nimaga shunaqa bo'ldi degan joylarni birgalashib o'rganamiz. Mana u yerda domla sifatida emas, lider sifatida nima qilaman, olib boraman. Birgalashib dars qilish, o'rganish. Ha, shu vaqtini belgilab qo'ysangiz, kimdir qarab tursa odam shug'ullanadi-da, bo'lmasa tashlab qo'yar ekan odam shug'ullanmasdan. O'sha turtki berib turaman, xolos. Lekin haqiqatdan o'sha real hayotda, real o'sha yapon kompaniyalarida Python'dan foydalanib ko'rganligim uchun misol ayta olaman. Mana shu joyda bu narsa kerak bo'ladi, bu narsa kerak emas deb. Shu xolos. Maqsad endi shu o'sha beginnerslarga, boshlovchilarga mo'ljallangan bitta kitob bordi, shuni tugatib o'sha 4 ta hozirgi o'quvchim, endi o'rtog'imni ko'ramiz, qanaqa xulosa bo'ladi, ular qanaqa fikrlaydi, keyin qiziqadimi yo'qmi yoki og'irlik qilishni boshlaydimi ularga. Boshida oson deb bir payson, keyin qiyinlashishni boshlaydi. Bugun qatnashayotganlar shu siz seminaringizga qatnashib ko'radi bormi yoki hozircha 4 kishi bilan davom ettirmoqchisiz? Hozircha 4 kishi bilan davom ettiraman, sababi bitta ko'richi 4 kishi bilan qanaqa natijaga erishaman. O'zim ham hali qanaqa bilish bu narsani borishni o'rganayotgan jarayondamanda, yaxshilab oxirigacha borsa yana boshqatdan e'lon beraman. Yana shu tekinga qilib, endi bu gal o'sha hozir qilayotgan xatolarni to'g'irlab, o'sha internetda bog'lanish qiyin bo'ladi yoki bo'lmasa kimdir internetida kompyuteri Windows 7, Windows 10 lar bir-birimizdan tushunmay qolayotgan joylarimiz bor-da. Shularni hammasini tushuntirgan holda boshqatdan e'lon qilib, o'sha sentyabr, oktyabrlarda yana bitta guruhga qilaman degan niyat bor. Yana tekin bo'ladi, o'sha nima deydi, qo'ldan kelgancha-da qilamiz. Rahmat. Mana hozir Islombek bor, Islombekdan feedback so'rasangiz bo'ladi, nima bo'ldi deb xolasangiz. Shu yerda bor ana. Islombek qanday foydasi bo'lyaptimi? Seminarni tavsiya qilasizmi endi kelasi safar boshlasam agar?
Ha, hazır Rost Çin'den hem bizge umumi işte ders böyle yaptı bu. Yani özümüz bacarı kur yaptı zaten. Bizge notanış bölge köp kırarlar. Ama yani onda oldun hem iki ay evvel HTML dersine başlıyordum. Özüm ana kadar W3 Schools var. W3Schools.com var. Bu şey sayıda özüm ürgen yaptım Mustafa. Kit maketligi bilan berilgan zo'r jadvallar asosida. Hozir Python'ni ham shunaqa berilgan. Darsdan tashqari holatda sohbaga dars o'tganlardan keyin tashqari holatda u yerdan saytdan ko'rib, saytni o'zida ichida bajaradigan funksiyalar ham bor. Shu orqali tekshirib, check qilib ketyapmiz. Sohbaga eng ustunli tomonlari tushuntirishda faqat hali bizga tushunarli tilda o'zbekcha misollar to'liq o'zbekcha bo'lgan. Hali qanaqa yoki yaponcha anaqalar bilan ta'riflar bilan yapon o'zbek aralash holatda juda tushunarli holatda o'zlari ko'rgan narsalarni bajarib beryaptilar-da. Ko'rsatib yoki bunaqa bo'ladi deb yaxshi ketyapti dars hozircha. Xudo xolasa endi davomli bo'lsa. Oxirat xayrli bo'lsin. Xayrli bo'lsin. Natijalar bilan o'rtoqlashamiz xudo xolasa. Da, endi men xursand bo'lardim. Uzr, nima qilyapti? Oxirgi savolni qilsak-da, keyin bir nima qilamiz? Xulosalab nima qilamiz? Kimdadir savol bormi? Bu yerda o'zi hammaga hammanasi zo'r tushunarli bo'ldi shekilli. Nima, Sohib aka, sizdan oxirgi so'zni bir xulosalab nima qilsangiz, shunaqa bir nima bermoqchiman savol, ya'ni sizning hayotdagi prinsipingiz qanaqa bo'ldi? Ya'ni shu payt shu joyga kelganingizcha, Yaponiyada turib, shunaqa kompaniya ishlab yurguncha bir muvaffaqiyat siri dedik-ku, hamma o'zini bir shaxsiy prinsip bo'ladi hayotda. Shu narsani o'zidan tajribasidan kelib chiqib bizga yoshlarga maslahat Avvalambor hali shunaqa muvaffaqiyatga erishganim yo'q, hammasi oldinda. Faqat shu o'zim tushungan narsam, sezganim endi ko'pchilikda shu bitta muammo bor-da, shu Yaponiyada ba'zi chet elda musofirchilik bizga maslahat beradigan odam yo'q-da. Men o'sha uydagilar bilan gaplashsam, sen hozir yonimizda bo'lganingda senga qanaqa yashashni o'rgatardim. Yaponiyada bo'lganligi uchun hamma qarorni o'zing chiqarasan, chunki Yaponiyani bilishmaydi, ota-onam bilmaydi Yaponiyani. Shu jihatdan bizga ko'p joyida nima qilsam ekan degan savol ko'p tug'iladi. Hozir ham bu Python, IT'dan tashqari ham mingta savol bor. Bola tarbiyasi, Yaponiyada yashash, o'sha savollarga hamma o'zi javob berish kerak Yaponiyada. Shu jihatdan IT'da nima qilsam ekan, qanaqa bo'lar ekan degan savol tug'ilishi tabiiy, lekin javob oddiy, qilib ko'rmaganingizcha bilolmaysiz. Balkim sizni ishga olishadi IT'ga, ishlab ketasiz, lekin ishni o'zi sizga yoqmasligi mumkin-da. O'sha program dasturlab o'tirib shu kodlarga qarash odam charchatadi. Nimangizga tegib ketadi-da. Sabringiz to'ladi shu bilan, boray bunaqa ish qilmayman, undan ko'ra kemada dengizda baliq olagan yaxshi deyishingiz ham mumkin. U ishlab ko'rmaguncha bilmaysiz. Lekin aynan qiziqaman, kiraman desangiz, bu aytganimdek, bilmaydigan odam ham ishga olishadi. Kirib, sekin o'rganmoqsiz bo'ladi. Ozgina o'rganganingizdan keyin o'sha oylikni oshiraman deb boshqa joyga o'tib ketsangiz bo'ladi yoki kompaniyani ichida boshqa nima bo'limlarga o'tsangiz bo'ladi. Lekin aynan men bilmayman, men nima qilaman degan odamga bitta javob farqi yo'q uni. Bilmasangiz ham kirsangiz bo'ladi. Oson. Ha, sizga yoqsa bo'ldi-da, o'zingizga yoqsa bo'ldi. Odam qilgan ish odam qiladi deydi-ku. Sohbaga katta rahmat shuncha vaqtingiz uchun. Xursandman. Yana qatnashuvchilarimiz buni xudo xolisi YouTube'da qo'yamiz. YouTube'da bemalol ko'rib, keyin agar har xil chiqadigan savollar bo'lsa, siz o'zingizga shaxsiy bog'lanib so'rab nima qilishlari mumkin deyman. Ha, men o'zim ham endi tomoshabin sifatida qatnashib boraman. Zo'r nima ekan proyekt. Rahmat sizlarga. Xudo xolisi keyin hafta yana shanba kun yana bitta mehmonimiz bor, hamon taklif qilamiz. Bugun qatnashganlarga yana bir bor katta rahmat. Shu bilan bugungi suhbatimizni ham tugatamiz. Katta rahmat hamga. Katta rahmat sizlarga ham. Yaxshi yuringlar. Rahmat, katta. Omad hammaga. Hop. Hop.